Studentlar, assalamu alaykum. Hem bir kıtım. Dersini başlayımız. Dersini başlaştım burun. Ba malim men ba internet filmi atıldı. Ötken mavzuğu bir kur. İnternetin filmi atıldı. Anlatınız. Ötken mavzunu bir kur qaytlab ötkeş hem bugünkü mavzunu davamlaştırmız. Umumen stil ve stilistika haqida umumiy tushuncha degan mavzu bo'lgan o'tganda bizda. Endi shu stilist to'g'ri qilmani aytib berdi. Stil degan nima u? Stilist degan nima u? Kim ayttirdi? Umarova aytanga. Ekranni qo'shimiz. Alinur. Malim ben Dilara aytanga. tecrübemden çıkıp kaldım yine ki. Dilara. Malim ben tecrübemden çıkıp kaldım yine bir. Dersini aytdan da atmam. So'ra atmam bu. Siz texniyen kirdingizmi? Malim ben de hiç endi kırdım. Gulzuhra siz aytanga. Stil deganimiz sözgüçünün ve yazgıçının belgili bir mavzuda fikir yoki fikir almış şey. Fikir aytishi. Masalan, sizning hozir so'zlayotgan qaysi stilga aytadi? Ağzaki sözleşsin. Hozirqimi? Diyalog. Diyalogda ikimizning orasida bu og'zaki, ya'ni jonliqda til stil desak bo'ldi, yoki bo'lmasa og'zaki desak bo'ldi. Yaxshi, nima Akimova, siz mana ilmiy stil to'g'ri so'z aytib berang. Ilmiy stil degan qanaqa stilga u? Bilmedik. Dilnas. Ilmiy stil reaksiya ve başka dersler yatıdı. Onu kitaplarda var dersler ilmiy stiller yatıdı. Kitaplar, qanday kitaplar şu vaqtda? Kitaplarning masalan turli ko'p nimalar bo'ldi u? Qanday ijodiy shoirlarning ijodiy to'g'risida kitaplar. Ya u ilmiy stilga aytamda u? Shoir yozuvchilar. Bu publisistik stil yatıdı. Ya. Aşkısınca. Publisistik stil yatmaydi u. Ilmiy naq dalillar bilan aytilgan nima emasmi? Nima ilmiy stil degan naq dalillardan shu kitob deydigan deb bu qiz qanday kitoblar yotadi shu ashnasiga? Malim masalanki ilm jihatga nasihatli kitoblar. Masalanki biologiyani alsak, biologiyaga tegishli so'zlar, ularning tarixiy to'g'riliq, naq faktlar bilan qancha yili va qayerda chiqqanligi to'g'risida aytib beradi. Ya, har qanday bir o'simlik bo'lsin, har qanday bir hayvonotlar bo'lsin, ularning kelib chiqishi, ularning turlari, qanaqa turga yotadi. Direktlardan, daraklardan, faktlardan aytilib qolgan narsani va Muhammad degandek, aniq bir faktlarni, aniq bir dalillarni talab qilgan u ilmiy stil bo'lib hisoblanadi. Endi adabiy stil degan, badiiy adabiy stil degan qanaqa qaysi stil ekan? Kim aytib berdi? Bilmedik. Yo'q, Shahida. Badiiy edebiyat uslubi asosan eserlarda ko'p qo'llanildi. Qanaqa eserlarda? Edebiyat eserlarda. Edebiyat eserlarda. Masalan? Siz qanday eser o'qidingiz? To'lqinlar arshidi. Siz Mo'min Abraevning To'lqinlar arshidi degan kitobini o'qiyapsiz. U qanday stilga aytadi? Nima? Siz o'qiyotgan eser qaysi stilga aytdingiz? Durust, badiiy edebiyat stilga. Endi Mo'min Abraevning stilga siz qanaqa baho bergan bo'ladingiz? Siz o'qiysiz. Qandaqki hozirgi romanlardan ayrimchilik qanday bu? Söz boymi ekan? Söz boyligi jihatdan boy, söz boyligi mo'l.
Нақ ұйғыр сөзлер жық қолынылған. Роман дейішкі боламын ке шыны? Роман дейішкі болды. Немішке? Қана қасылар? Қас жәттін? Мәселен, бөлімләг бөлінші. Біз деп бөлінді. Қанчы қайқырман ба кебеді? Қайқырмалар жық. Бір езінің түкіл қайқырмалары ашы романды етілді. Езік адамдан аймызды. Mesela bir 4-5 nimni kahramanlara itilen atapık mı? Aşım Teslim. Ha? Aşım Teslim. Onun kandak nimsi karakterini itilen? Bu Selbi kahraman. Selbi kahraman. Yezinin reisi bulup İstanbul'da. Ve şu yezik baylanışı verip özü bir yezik adamlarını dehqonlarni eziqtirdi. Ya umuman qarangsiz, mushning ashunchalik salbiy qahramon ekanligini qayerdan bildingiz? Sovuq xalqni aldaydi. Umuman adib asarni shundoq tasvirlaydi-yu. Shundoq aniq nimalar bilan tasvirlaydi, uning xarakterini har turli narsaga o'qish orqali shundoq bir aniq tasvirlash orqali siz umuman badiiy adabiyot stilining asli nimasi shu emotsiya deydi u, ya odamning ichki hissiyoti asrilgan ba'zi bir o'qish sirtushlar, umuman odamning ichki dunyosi bo'lsin, shuni so'z bilan tasvirlash orqali trop figura deb qo'yamiz, mana shular orqali tasvirlashga ega bo'lgan asarni bu yerda hech qanday bir aniqlik talab qilinmaydi. Masalan, ilmiyda masalan 2-4 bo'ldi, boshqa nima qo'shamaysiz. 2-4,5 bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa 5 bo'lishi mumkin degan gapni qo'shamaysiz. Bu aniqlikni talab qilgan, bu ilmiy stil, adabiy stil bo'lsa tasvirlash. Qanchalik tasvirlaymiz, shunchalik tasvirlaydi. Buningda hech qanday bir aniqlik bir narsani talab qilmaydi. Talab qilgan narsalar bor, endi aniq bir faktlar, yillarni, masalan, tarix romanlar bo'lsa, aniq bir yillarni tadqiq qilib, bundaq umuman o'ydirmalar ko'p bo'lishi mumkin, bu yerda tasvirlashlar ko'p bo'lishi mumkin. Umuman adabiy stilning alohidaligi shunda. Publisistik stil degan qanday stil ekan? Nima aytib berdi? Publisistik stil. Anvar bormi sen? Mana mendech. Qaytib o'tiraman. Nijat publisistik stil qanday ekan? Nijat. Publistik stil o gez jurnallarda ve жығын жығышларда етілді, қолданылды. Оның қайсы, мәселен, қайдaki сөздеріне мысал келтіре аласыз? Қанақ кездерін оқисыз? Мәселен, Uyghur Avazi, İlivatsi gezdiler ve icadkar jurnalları. Aziyinin de gez jurnalları var mı? Aziyinin de yok. Yani bir kıtının kısaca sana gez jurnal tip girişke verilmez, uyumda buluş gerek. Erken bir jurnalını ilip şunun boş yazıyan işlerden bulmuş. Alim publitsistikaga kiramdur nima bir adam so'raydi go, как назывался? Intervyu. Intervyu kirdi durus. Yaxshi o'yladim. Intervyu publisistika shekilda, chunki u yerda dialog bo'lgan, oddiy dialog bo'lmaydi u yerda. O shu masalan oddiy so'zlarni evitadi, uni yozmish stilda u mayli naqsma telekanallar tayyorlasima bizga naydi shundoq bir savodli so'zlaydigan odamni ham uni oldin ola tayyorlaydi. Men bunday savollarni qo'ymay, shuni siz o'zingiz soatlik o'y fikringizni tayyorlab turing deganga o'xshash oldin ola tayyorlangan ishlarni bo'ldi-ku. Undaq intervyu ishlarni haqiqatan publisistika stiliga yetkazamiz. Yana qanaqa stil qoldi bizda? Rasmiy hujjat stili. Rasmiy ish qog'ozlar deymiz, rasmiy hujjat stil. Bu to'g'risida kim aytib beradi menga? Rasmiy hujjat stili to'g'riliq. ichiga nima biladi? Dilnas rasmiy hujjat to'g'riliq Akimov Dilnas so'zlab turgan. Yunus chiqmadi sinfi. Ali Nur
Alinur Bama. Guzukra siz işlep bırak. Resmi qog'oz uslubiga İş kağıdı. uyaga nimalar ishxon hujjatlari nimalar qo'l xat yozishlar hujjat xatlar kiradi. Masalan birlariga ishdan chiqishga ishdan kirish uchun qo'l xat yozildi. Doğru. Yana Bunun ishga o'rilish uchun onun kandak hujjatlar paydası var ya bizga, onun kandak paydası var ya. foydasi Paydası kandak paydası bo'lsin mumkin bize. bilmayman. Endi foydasi deganda biz o'zimiz bo'ldi-ku maktablarda bir ishki bolalar o'qish qolsa bir-biri bilan do'st kirish uchun qo'l xat yozishadi-ku. Men bugun qilgan xatoimni kechirim so'rayman deb qo'llarni qo'yibdi. Ashuni например, ishkisini do'st kirgizdi deyishgan bo'ldi. Официально. Yani kandak iş kağıdlarının paydası olsun mümkün ücretlerinin. Резюме. Резюме iş kirish Muhammed rezümenin kandak paydası var bizge. Резюменің пайдасы o özümüzün işqa paydalıq yerimizni yazımız, qaysı tilda so'zlaymiz, ashuni yaxshi taraflarimizni ashaq yazımız. İnak yazmış turda. Shundaqa adres turgan uyimizni nomerlarimizni Yana qanday rasmiy hujjatlar bor? nima ishdan chiqish, arz yozish, o'tinish yozish. İşten çıkış. Malimning planlari kiramda, malimlarning planlari Kiradi. Ya planlari bo'lganda nima? O nima kirmaydi? Jurnal to'ldirish bor, jurnal to'ldirish. Shu hujjat kirdi. Jurnal to'ldirish shu rasmiy hujjat kirdi. Bu degan dokument deb eslamadim. Sizlar elektron jurnal bilan kelganlar, biz sizlarga hafta bir yarım kursdak jurnal tutdik, onun için tutmadık ya. Umuman elektron jurnal bo'lsa, elektron jurnalning o'zimi rasmiy hujjatlarni qatorib turdi. Yana qanday hujjatlarni Akim Adılnas'nınki üne çıkmaydı, bırak qo'l xat kiramdi dedi. Albatta qo'l xat kirdi. Qo'l xatni to'g'risida o'zingizga aytib turgan narsa, har qanday bir narsani siz qarz bermoqchi bo'lsangiz, qayoqda bersa, qaytarib bersa, ashuni masalan bugun olgan bo'lsa, men 22 o shikoyatni qaytarib bermaydi desa, bugun chislo qaraymiz. 28 mart kuni qaytarib berma, agarda qaytarib beramsam, zang turda chora qo'llanishinglarga bo'ldi degan o'xshash qo'l xatni yozsangiz, o'zingizga makkan bo'lsa, uni kadimgina notariusdan o'tkazilgan mana notarius ishlarima rasmiy hujjat kirdi. Notarius topildi. Ya'ni shunday nimlar bor. Hamda keyin sizlar cho'ng bo'lganda, yoki bo'lsa 18 yoshga kelganda, masalan, o'g'il bolalar ota-onalari cho'nglar deydi-ku. Balam sen avdurite uyni, etkili sen qiyin bo'lib qoldi. Deydi, notariusga berib, как darsni qilib xat yozdirdi. Uni nomiga yozdirdi. Masalan, Muhammadning bo'lsa, Muhammad 18 yoshga kirgan vaqtda Muhammadga shu uyni so'g'ritida bermadi deb darisini ishlab bersa, buni shu hujjatlar orqali u Muhammad notarius vaqtda o'ziga ofolim qilgan huquqi o'ziga ofolim qilgan huquqi bo'ldi. Mana shuni hamsi rasmiy ish qog'ozlarining qatoriga kiradi. Yana qanday rasmiy qog'ozlar bor? Hujjating bo'lmasa, hech kim sana ishonmaydi, shu kerak bo'ldi. İşyerde bir tirkelmesen ya, mesela kişilere 18 yaş dolmagan balla mesela öndeki 9-10'daki çıkış bulmaydı. Şu vakti siz 18 yaş dolup ketken bolsanız, sizin nima arqali tekshiriladi? Senin boyun arqali tekshirilmaydi u ya. Senin çırayın arqali tekshirilmaydi. Uni senin hujjat arqali. Hujjat arqali. Mana shu kimlik deb qo'ydi buni. Nimdagi udostверение deymiz. Yani şuna resmi hüccetlerinin qatoriga kiradi. Yani qanday hujjatlar kirish mumkin? Yani qanday hujjatning turini bilsa.
Галим, менің ойымша мәселенге супак, технодомладың бір нәрсені аламыз ғой. Şu уақытта кредит қайышымыз мүмкін. Оны біз нәтиже айға бөліп төлешіміз ашылып кіріп кетеді. Doğru. Ya da kelişim şart dedi o. Kelişim şart. Kelişim şart arqali 6 ay, mesela 1 жылға yoki 6 айның ішінде мен ешқандай кешіктірмей төлемей, егер де менің де нім болып қалса, әрқандай заң түрде чара қолданышыңларда мен рұқсат берілмеді деген ұқсас. Уәд берілішіңлар сені ашу келісім шартқа кірді. Яқшы, яны қандай hüjjatның түрін білсе? Bizden hazır ondak hüccetke meni çoğsa ayaktaki 9 amina yetişken boşka dedik yetişmedi. Daim birse 18 kere yetişti. Qanday hüccet? Совершеннолетие. Qanday hüccet o? Qanday hüccet? Turmuş çıktı degan hüccet mi? Nega qish. Hücceti. Bu ma resmi hüccetlerinin qatarına kirdi. Bu aytı çoğun javobgarlikni talab qildigan, çoğun bir kichik bir mahkama bo'lib hisoblanadi. Kichik bir учреждение bo'lib hisoblanadi. Lekin eng çoğun javobgarlikni talab qilgan shunga shuningma o'zining tushlik hücceti bo'ldi. Axir qoqlarda o'zinglar yaxshi bilsa, buni 10 yilda bo'lib qoldi. Har bir hayvonning bir pasporti bor bizda uyda. Har bir qavmning har bir ishqi bir o'zining otlari bilan, o'zining dokumentlari, nomerlari yozib, o'zining nomerlari bo'ldi, o'zining klichkalari bo'ldi, qavmning bo'lsin, ashta yozib, ranglarini tatib, qancha yoshga, qancha yil tug'ilgan hammasini yozib, buning hammasi o'sha rasmiy silg'at deb. Umuman o'sha 5 sil to'g'risida savollaringlar bormi? Yo'q. Uy topshirmasini kim o'qiydi? Qiyinroq hurmatli studentlar, hammanglarning diqqatingizga hamda uy ishini bir qor o'qib o'taylik. Kimga qanday uy topshirmasi berilgan, bugun praktikalik ishlar ham qolganimiz qilmaganmiz, hozir yozib topshirsanglar bo'ldi. Chunki bizda praktikalik ish. Kim o'qiydi? Gulzuhra o'qinglar. Birinchi ilmiy uslub. Cho'pchayning tarkibida keratin ve başka madem organizmga faydalı maddeler var. 2006 yılı malumatlarga asaslansak, Kunduz ili deryasının güçlü kaynamalarından önde yerde baykalgan. Moğol önkürlerinin kuruluşu 3-4 asırlarda başlanıp 506 yılga sozulgan. Rusya köp milletlik devlet. Onun bepayan yerziminde 150'den köp millet ve eyaletler yaşaydı. Bu kaç sil? Bu ilmi uslub. Andi bedi edebiyat uslubi. Asman gümbüzide yıldızlar bir-biri bilen besleşkendek çaknap ketipti. Kış peslini ıssık makanlarda ötküzüşke atlangan turunlar ikiz asmanda kaynam yasıdı. Onun yüzü huddi sımçayda kızırıp ketken idi. Nurdunun gücekte kolları onun meclisinin bastı. O tağdek tayançı idi. Bu bedi edebiyat uslubi. Endi ağzaki sözler uslubi. Pak bu neme degen, pak bu polo neme degen tatlık. Rast deysiz görüşke sevsini ayımaktı. Gülzara bugün yerketke kirip çıkaylı. Makul minomu aldığının var idi. Undaq bolsa etek körşeyli. Sizni moşu yerde kütümen. Tünügünden beri ağırıp yatımen. Neme deysizi doktorga berip körünüm. Öyge tapşırımlar berdim o. Hesap çıkarıp kaydılarını yatlap bilim. Bu ağzaki sözler uslubi. Endi publisistiklik uslub 1957 yılı Kasım Aka Uyghur Nahiyalik Komünizm Tuğu gezitini başqurishga teklif qilindi. Astana şehirde Egemen Қазақстан gezitinin 95 yıllık tavalluğuna bağışlangan çara tedbirler ötdi. Prezident 2015 yılı Қазақстан Halkı Assambleyasi yılı deb e'lon qildi. Assambleyasi.
ассамблеясы деп элан кылды. Ассамблея. Ассамблея. Президентimiz Nursultan Nazarbayev Nur Otan Partiyasiga kengişi kengaytirilgan majlisini Nurli Jol kelajakka boshlaydigan yo'l nomli maktubini e'lon qildi. Yaxshi, kim o'qiydi? Shaxsan Ben o'qish. Rasmiy stil. Sen adam o'ltirding, jazolansan. Bugun men ishdan chiqay degan edim. Qadrdan ota-onalar qo'lxat yezib etsanglar. Hurmatli Baxtjon akasini raqibimiz bilan to'yimizga chaqiramiz. Qilmishing uchun turmaga solinsin. Bu rasmiy stil. Endi ilmiy stil. Qozog'istonda 130 dan oshiq millat vakillari ömür sürdü. Alemde yer kölemi boyunca Kazakistan 9. orunda turdu. Gün sistemimizde 8 seyyare var. Adamның üni özge başlıcam alındı. Sebebi ünümüzünü burnumuz arkalık anlayımız. Pullar putu arkalık mı anlalaydı? Hep, tegime dedim go sana. Vay xuda, avaylap mаңсаңмамды. Hop kılıp sen, özenge az. Pah, nemi degen şiraylık şehir. Endi bədii əsər. Bədii edebiyat. Onun xoşal bolğunu şunçilik ağzı qulğuğa yetdi. Mən xoşallığımdan yağmurdek жыглап еттім. Оның өзі ақ үзік, пешанысы очық екен. Munirem көп işlep қоллары қапырып кетті. Дәрәхнің yoprmaqları düşüp yağmur tola yığışqa başladı. Әнді publisistikалық стиль. Қазақстанда Экспо 2017 жылы көргөзме uyushtirilgan. Qadrlik do'stlar, bu kitapni o'qinglar. Sebebi bu qiziq kitap. Lutful Mutalib Uyg'ur xalqining talantli shoiri. Xil Hamrayev Tihan shoir. Ömrünün güzelliğini göreyli dostlar. Yaxshi. Endi yana kim o'qiydi? Nijat. İlmiy stil. Alımların fikrince taşbaqa 300 yıl yaşaydı ekan. Aslında qarag'ay yılga 1 santimetr ösüdü deb aytgan. Kit dunyodagi eng yo'g'on beliq. Bir qizig'i kit kuniga 3 tonna tamoq hazm qildi ekan. Onlar virusga qarshi dori o'ylab topdi. Publistik stil yaqinda vatanda 135 yoshga kirgan cho'ngimiz gazetda chiqdi. Hozirgi Tojikiston munosabatlik o'qishlar qayta onlayn rejimga almashdi. Sidney shahridagi talantli Shuhrat Tursun akamiz bilan akamizni suhbatga chaqirdik. Bugun muallim Zuman orqali yig'in o'tkazdi. Yig'inda o'qish masalasi to'g'riliq so'z qo'zg'adi. Yaxshi. Yaqinda o'zining ijodiy faoliyatiga va chiqdi. Edebiyat. İşçi mümkün oldu. İlgir günlerde bek təsirli okup men zemge hissiyat hikaye okup berdi. Kızıklığını tınşap ağzaki söyleş stili. Atıgül Maqsadxon namlı kitabı yoruq gördü. Yıl müstakillikka 30 yıl to'ldi. Şu müstakillikning 30 yılı içinde qatnashgan o'zgarishlar yuz berdi. Yaxshi. Umuman hozir yani o'qiydiganlar bormi? Yo'q bo'lsa uyga topshirma. Minglar inshoot programmasi bilan ishlashni yaxshi bilasizlar-ku. Shu programmada 5 minutlik shu stillar to'g'riliq umumiy qisqacha video rolik tayyorlaysizlar. Har bir Özümüz so'zlab turibmizmi? O'zinglarni so'zlaysizlar ham misolg'ima Fantaziyamizni qo'shib qilsak bo'ladi-mi? Albatta, qanchalik darajada fantaziya qanchalik metodlarni qo'shsa, shu inshoot programmasi bilan umuman buni Platonskiy yukligidek darajada qilib, o'sha pamitni o'zing cheklangancha qanchalik darajada bilmayman endi. Biroq yomon jiq qilsangiz yo'q bunda. Shu ma'lum, uni bo'lib aytsaqchi. Platonskiy bo'lib selinglar,
Mındaq WhatsApp'qa bölme əvdіңі. Çünkü İnşaat programmasından, kart programması degen var. Şu programlardan uzanlanan her bir misalını internetin videolarını ilep, mesela resmi ücret degen bunu, yani bir degen bunu da misallarını keltirip, video roliklarını arşiv etip, hem uzanlanan söz bilen Bay Muhammed falan. Şuna kılıp yaxşı bir video rolik tayarlama. Çünkü Notebook yasavetsak bolayverdi. Ha? Notebook'tan. Notebook'tan elbette qanchalik professional bo'lsa, shunchalik yaxshi bo'ldi. Shuni selib, Platonskiy selib, agar uni qilamsanglar, YouTube'ga yüklab, shu YouTube'ning ссылкасini sep qo'ysanglar bo'ldi, topshirma aytganimcha, men ko'rganda. Bu video o'zini menga WhatsApp'dan to'liq nusxasini aytinglar, agar Platonskiy patmay qilgan bo'lsa, uni bo'lib selib aytinglar. Tushundingmi? Yazmağalla qaytadan yana o'sha stillar to'g'risida umuman tushundim. Bugungi praktiklik darsimiz mana shundan qildi. Asli dars to'liq o'tgan bo'lsak, offline rejimda shu dars o'tirib yasashga bo'ladi. Lekin vaqtning qisqaligi mana o'sha 4 minut vaqtimiz qoldi. Zoomning vaqti shunga munosabatlik sizlar uni yasab uyda. Sizlar jiq vaqt yakshanba kuni yasab, yakshanba kuni o'tishga tirishinglar. Hamma darsni yakshanba kuni mushu o'tgan dars 5-6 dars o'tdik umuman ham darsni yakshanba kuni obedgacha hamma darsning topshiriqlari o'tilib bo'lishi kerak. Bo'lmasa yipilib ketadi, keyin o'tamay qolsa, bunaqangi yakshanba kuni Qashqarga yipilib ketadi, keyin o'tamay. Shuning uchun hammani to'liq o'tamiz. Tushundingmi? Ma'qul. Savollaringlar bormi topshiriq bo'yicha? Yo'q. Ma'qulda salomat bo'linglar, darsga faol qatnashinglar ham darsga. Ma'qul.